Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek ahliddin do'stlar. Xudo xolasa mana bugun bu qismga Qirg'izistondan chiroyli qilib videolar qilib tayyorlaganmiz. Qirg'iziston mashina bozoridan. Videoni ko'rasizlar, like bosib obuna bo'lmaganlar obuna pochtalaringizni so'rayman. Bu qismga Matiz Sparklar bo'lgan. Arzon narxlarda bir ko'rib baho berasizlar videoga. Sog' bo'linglar. 2001-yil Matiz avtomobili. Bu qaytdiki O'zbekistondanmi? Koreyski, ha? Koreyski Matizlar. O'rtoqlar mana ko'ringlar, holatlarini. Kraska qanaqa aka bunda? Kraskalangan. Kraskalangan. Qancha yurgan? 495 ming yurgan. Biroq urilgan emas. Urilmagan, kalta kiymagan, poliklar bor, linumlar. Xullas holati yaxshi. Bu tonirovkaga ruxsati bormi aka? Ha, bor, bor. Tonirovkaga ruxsati bor. Mana yerda zavodskiy plombalar turibdi. Ha, zavodskiy plombalari ham turibdi mana, ha? Ha, xo'p, zapaska balon. Dankarat kuluchlar hamma yo'q. Zavodskiy plombalari. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rindi. Ha, zapaska balonlari ham bor ekan. Yo'q, kraskalangan. Kraskalangan. Xo'p. Hadi ko'rdim aka. Holati mana shu holatda. Qancha so'rayapsiz aka bunga? 160 ha, 160 deng, 160 sengiz qo'rqib ketdim. 11 deyapti. Ha, 160. Qancha bo'ladi dollarga bu? Dollarga hozir qancha? 83 tanda. Ha, xo'p. Nech pul bo'ladi? Hozir hisobga ko'ring. Hisoblab bering. Ungacha men nomeringizni yozib turaman. 0550-0040-30 raqamlariga aloqaga chaqirasizlar. Xo'p, hozir dollarga pichamiz, nech pullar atrofida bo'ladi? Ya'ni Koreyski Matiz avtomobillari 150 ming deyapti, kami bor yana aka buni. Ha, kami bor. Qanchalar atrofida? 1927 dollar bo'ldi. 1900 dollarlar atrofida kelishilaveradi. Xo'p, bozoringiz bersangiz sog' bo'ling. 5-6 ming. Yana 5-600 dollar chiqib berasiz. Yo'q, so'm, so'm. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, xo'p. 2008, ha? Ha, 2008-yil Matiz avtomobili. Qancha yurgan aka? Probegi? 160 ming. 160 ming yurgan. Kraska qanaqa bunda? Rodnoy, rodnoy. Ha, rodnoy kraskada. O, qayta ochiladi bu. Ha. Mana holatlari. Kalta kiymagan bu? Kalta kiygan emas. Kalta kiygan bas. Orqa holatlari. Nomerlar yozdi. Xo'p. Avtomat korobka. Avtomat. Konditsioner bor. Ishlaydi. Poliklar tashlangan, linum qilinmagan. Nech pul so'rayapsiz bunga? 300. 300 ming kami bor. 300 ming kami bor bo'lsa, qancha bo'ladi dollarga bu? Bozor qildimi aka buni? Qilib ketdi. Qancha qildi? 260 ming, 260. O'shalar atrofida. Qancha puli bor chiqsin? 280. 280 lar atrofida. Dollarga qancha bo'ladi? Dollarni bilmayman. Hozir dollar o'ynayapti. 83 dollar, 84 aka. 3300 dollar atrofida kelishaveramiz. Telefon nomer oldidagimi aka? Bo'ldi, xo'p. Telefon nomer. Mana shu nomerlarga telefon qilasizlar, ya'ni 0771 47 67 25 raqamlariga aloqaga chaqirasizlar o'rtoqlar. Ya'ni Matiz minaman deganlar bo'lsa. 2006-yil Matiz avtomobili yurgani qancha? 240 ming. 240 ming yurgan kraskachi. Bo'lgan akraska. Kalta kiymagan, udar bo'lmagan, ha? Xo'p, balonlar yaxshi ekan. Xo'p, konditsioner? Konditsioner yo'q. Yo'q, magnitofonlar bor, ishlaydi. 242 ming yurgan, poliklar tashlangan, chexoli bor. Xo'p. Nech pul so'rayapsiz aka? 150. 150 ming? 150 ming. 150 ming gideti. 1900 dollar atrofida, shuna bilam. Shunaqa 1900 dollar atrofida kelsak bo'laveradi, yana kami bor. Xudo xolasa. Xo'p, telefon nomeringiz? 708. Kodi bilan ayting. 708. 708. 37. 40. 39. 39. Uni boshida bormi nomer? Yo'q. Shuni tersa tushuradi. Shuni tersa tushuradi. Xo'p. Mana holatlari. Zapaska balonlar bormi buni? Yo'q, yo'q. Hech narsasi yo'q, faqat shu holat, ha. Xo'p. Matizmi bu ham? 2006-yil Matiz avtomobili. Dvigatel rasxoti 5-6 ta. Ha? Ha, reklama aka.
Polliler, çikoller taşlengen. Kanitseniler var, maytafollar var. İşledi. Kaç yürgen eke? 11. Abi 11. 285.000. 285.000 yürgen. Holat yaxşı. Kelte yemegen, kreskesi var mı eke? Kreskesi var. Kreske var ha? Spark mı bu? Spark aka. Spark avtomobilləri. 270 deyapsız aka. 270 mi? Soruyapsız ha? Soruyapsız. Kəmi var? Kəmi var aka. 270. Bazar qıldım aka? Yox aka. Bazar qıldı yox ha. Endi neçə pul ətrafında çıxsın aka? Pulu varlar. 240 da verəm. 240 la ətrafında. Dollarğa qancı bolar aka? Dollarğa mı? 84 dollar. Bundan bolgəndə 62 dollar 3000 dollar pul olar. 3000 dollar ətrafında ha? 3000 dollar ətrafında gəlişirlər. Telefon nömrə aldıdam aka? Aldıdan nömrə. Aldıdan nömrə qoğraq qılınır adı. Yəni 07 55 21 01 21 rəqəmlərinə əlaqəyə çıxırsınızlar. Qalasız, faqat minasız. Matiza bu ha? Motor oxşu məcəbətdə. Moyunmə yeməydi. 2006-cı il Matiza avtomobili. Bir obyomlar bu yəmə, bir. Qırğız maşınası təqib. Qırğız maşınası təqib. Suyaq qanaqa bunu aka? Top toza. İçinə 10 dənə bir kırpıq qoydunuzmu? Ha, yaxşı ha halatı. Ey bi yox. Kaç yürgen? Yok. Bir ay oldu alalım. Bir ay oldu alalım. Yok. Turbazına basılalım. Turbaya? Turbazına basılalım. Ha. Hop. Yani sen yok. Maytafurlar işleydi. 159.000 yürgen. Gidralika rola. Polihleri bor. Çikollar kılıngan. Yakılığı? Benzin. Benzin. Zapaske balonları bor. Ne işte rasot kıladı bu ki? 7-8'den. 7'de 8'de rasot kıladı. Kreskesi? Radnoy kreskede. Kaç soru yapız bunge? 150 soru yapız. 150? 150 bin soru yapız. Gidete 1,5 bin dolar tarafında gelişse bu oladı mı? 1,5 bin kaç olup atıyor sonra? 84 değil ki dolar. O zaman hazır maaşı 150 de hesablasayız. Gidete 1,900 dolar bulalı bu. Gelişes de koyan mı? 1,5 bin dolar tepesi de gelişli orada. Hop. Telefon numara aldı demek ki? Hop. Telefon numaramız 07 03 79 21 05 rakamlarına aloqaga chiqaradi. Kelishilgan narxlarda berilaverasiz. Berilaversak ha. Xo'p, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Ko'r Koreyski. 2004 yil Matiz avtomobili Koreyskisi. Mana holatlari. Kraskasi? Kraska aka? Chistichni joyida bor, atak zavodsi kraska. Ha, atak zavodsini. Ham yo'q bo'lganmi? Ama yok, motor, karabka, hadokkası zor. Tayyar holatda hazır ha? Kaç yürgen? Özüm kör. Özüm kör koyakalıyın ha? Siz deyem gine mek? 139 deyelik. Kendi seninle var, avtomat karabka matizler. Ondan taşkar maytafolları bor holatı. Kojinli karaylar. Nilumla kılın gen, orka holatlarda. Ne o, sen bu firma ki? İşliydi ha bu yama? O patolarla görsün. O, bana patolarlardan bir koru koyuyla ortalar. Akamiz Allohda ishlov beribdi patologiyaga. Sambur sotiladi. Sambur emas, mashina bilan birga qo'shib. Mashina bilan birga qo'shib sotiladi ekan sambufer. O'zi 10 ming so'm. Mana. Yo'q. Zapaska balonlar bor. Hamma yo'g'i bor. Dankrat. Dankrat kuluchi hamma yo'g'i bor. Toza mashina. Toza mashina. Ozgina metda. Butun ha? Ha, o'sha aytayapman-da. Hozirda. Xo'p, necha pul so'rayapsiz bunga? 230 ming deyapman. 230 ming? Kami bor mahir? Bor, bor. Necha pul atrofida chiqsin? Polga tayyadigan 210 mingga beraman. 210 ming, ha? Gidete dollarga pichkamiz qancha bo'ladi shunda aka? 2,5 da tepasida chiqib o'radi, kelishib olaverasiz, ha? 2,5 tepasida chiqib o'radi, kelishib olaverasizlar o'rtoqlar. Nomer bumi? 05 53 21 61 00 raqamiga chiqib o'radi. Best bu, ha? Bunisi 2008. 2008 bir abiyom, best. Bir abiyomlisi. Ham O'zbekistondan chiqqan. O'zbekistondakimi bu? O'zbekiston. Rossiyaga borib kelgan Matiz, ha? Xo'p, kraskasi? Kraska qilingan, tomdan past kraska qilingan. Tomdan past pon kraska bo'lgan. Qancha yurgan bu? Qarab qo'ying. Bu 63 ming yurgan. Maytafonlari bor, konditsioneri bor. Poliklar tashlangan, chexollar, elektr paketlar bor bu yoqlarda ko'ryapsizlar. Undan tashqari mana bu yerlarda chexollar chiroyli qilib qo'yilgan, faqat polik tashlangan. Konditsionerlarga ishlaydi aka. Polik linon
Ona taşkar, rindum kılınmagan ekan, lekin dankrat kuluchi, balonlari, zapaskalar bor. Yoqilg'i benzin. Benzin. Nechta rasxod qiladi? Bu deta 8ta 9ta gacha. 8ta 9ta gacha rasxod qilaveradi. Kanalizator nima aka? Afsona tizi aka. Katalizator guruchning ichida bo'ladi. Oy egasini tortib qo'ydi, znamenitiy odam. Nechta so'rayapsiz bunga aka? 200 ming deyapman. 200 ming kami bor. Kami bor. Qancha pul atrofida bo'lsin bunga? Seni ham tortib qo'y. 2 ming atrofida? Ho, bo'la ham. 2 mingdan ko'p. 2 ming tepasida. 90 mingga beramiz. Ha, 190 mingga beriladi. 90 mingga. 2 qancha endi qancha puli bor chisiniga? 2300 tepasida bo'lib qoladimi? 2,5 ming tepasida. 2,5 ming tepasida kelishilaveradi. Xo'p, telefon nomer ikkovga bittami? Ikkovga bitta nomer. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Generalni ham bo'laveradimi aka? Generalni? Bo'laveradi. Generalni ham bo'laveradi. O'zbekistonda ham minib yursa bo'ladi. Ha, O'zbekistonda ham minib yuraveradi bemalol generalnida. Xo'p. Bozoringiz bersak aka, sog' bo'ling. 2009-yil Matiz avtomobili qayerdiki bu aka? Koreyski? O'zbekiston, ha? O'zbekiston Matizlari kraskasi. Toza mi? Toza. Toza kraskasi qancha yilgan bu? 130. 130, ha? Ya'ni 130 ming yurgan. Zapaska balonlar var, benzinde. Nechta rasxod qiladi aka bu? 5-6 ta rasxod qiladi. Salon holati 189 ming yurgan, chexollar bo'lgan. Konditsioner yo'q, magnitofoni bor. Ebi yo'q. Hozircha polikda ishlangan chexollar, mana atidoqda ishlab qo'yilgan. Pultlari bor. Mana orqa holatlari, orqalari ham juda chiroyli holatda turibdi. Ana ko'rinishlari. Bu bo'l. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 200 ming. Kami bor. Nech pul qilishdi bozor? Endi keldim. Qancha? Endi keldim. Ha, endi keldingiz, ha? Nech pul puli bor sizning? Naqd puli bor aka bunga? Qisqa tushib beramiz, 200 ming. 200 mingdan ozroq tushib beramiz. Ozmas tushib berasiz, ha? Dollarga pishkamiz qancha bo'ladi shunda aka? 84 dollar. Gideti 2 minglar tepasida, 2,5 ming atrofida. 2,5 ming atrofida chiqishaveradi. Plus-minusini yana kelishasizlar. Xo'p, 05 52 88 88 55 raqamlariga aloqaga chiqaveradi. O'zingiz nomingizda generalni bo'laveradimi? Xo'p, bozoringiz bersin. 6 2006 yil aka, bir minut. 2006 yil Matiz avtomobili, bu O'zbekistonmi? O'zbekistondagi. Moy yemayaptimi aka? 210. Qancha yurgan? Aha, o'zim ko'rib qo'yaman aka. Xo'p, pravega. 16 ming yurgan. 16 ming yurgan. Chexollar qilingan avtomat korobka, poliklar tashlangan. Lindon qilinmagan ekan, assalomu alaykum. Mana ko'rinishlari. Ochalmadim. Ha, ochalmadim lekin. Zapaska balon bor aka. Dankrat kuluch pulich hamma yog'i bor, ha? Oladi, ha? Qo'shib berasiz, rasxod qilmaydi oladi, faqat minadi aka. Xo'p, nechta pul so'rayapsiz bunga? 210 ming. 210 ming kami bor. Bozor qildimi bunga aka? Nechta pul qilishdi? 84 ming, 184. 184 ming qilishdi, bermadingiz. Tepasida yuradi. Dollarga qanchaga pichamiz aka? 84 dan qo'shib beramiz deyapsiz, deydi. 90 lar atrofida, to'g'rimi? Ha. 2200 lar atrofida chiqishyapsizmi? Kelishaverasizmi? Kelishmaysizmi? Yana kelishasizlar-da. Xo'p, telefon nomer bumi? 09 99 34 26 96 raqamiga aloqaga chiqaveradi. O'zingiz nomingizda mashina? Davenisni beraman. Davenis generalni O'zbekistonga davenis qilib beraverasizmi? Beraman. Bo'laveradi. Xo'p, bozoringiz bersin. 2004-yil koreyski Matiz avtomobillari ham bor. Albatta, yurgan qancha? Keng o'zim ko'rib olaman. Sidinalar boplabsiz-ku? 373 ming yurgan, konditsionerlar bor, magnitofonlar bor, 5 talik. Kojinni mana ko'ryapsizlar. Zavodskoyda kojinni. Ha, bu zavodskoymi bu? Sidinasi ya? Koreyskilarda ya? Koreyski zavodskoy. Zavod. Bizim salon deb qo'ydi 2004. Ha, 2004 bu, ha? Zapaska balonlar bormi buniki? Zapaska balonlar bor. Kaltak yemagan mashina.
Holati yaxshi ekan. Nech pul so'rayapsiz? Bensa bu, ha? Bestmi? 5. Nech pul so'rayapsiz? Kami bor. Xo'p, nech pul qildi bu? 180 mingga bel sotiladi. 180 mingga sotiladi. Buni dollarga pichib bering aka. 2,5 ming dollar. 2,5 ming? Yo, 2 ming dollar. Yo, yo, 2 ming dollar. Ya, pashta 2100 dollar bo'ladi aka. 2100 dollar. Qanchaga bo'ladi? 2200 dollar atrofida kelishaveradi. Plus minus, ha? Plus minus. Bor, yana plus minus. O'zbekistonga olib o'tib ketdim. Minoradi O'zbekistonga olib o'tib ketdim. Xo'p, 05 55 10 69 40 raqamiga albatta aloqaga chiqaverasizlar. Koreyski, Matizlar. Xo'p, bozoringiz bersa aka, sog' bo'ling. Aka sotildimi? Sotildi. Nech pul bo'ldi? 75. 75. Dollarga qancha bo'ladi aka? 175 ming dollarga qancha bo'ladi? Dollar 175, ha? 175. 175 mingga sotilibdi o'rtoqlar, Matiz avtomobili. 2006-yil Matiz avtomobili. Qanaqa bu O'zbekistondikmi aka? O'zbekistondik. O'zbekistonda Matizidan. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Kraska qanaqa bunda aka? Qilingan kraska bo'lgan, ha? Kalta yemaganmi? Aybi yo'q, ha? Tak, 100 mi? 144 ming probeg zavodsiz. 144 ming yurgan probegi zavodsiz. Konditsioner bormi? Konditsioner yo'q. Konditsioner yo'q. Pechkalari bor, chexollar, poli tashlangan. Yoqilg'i benzinda, zapaska balonlar bor aka, ha? Bor. Orqa polilarda ham poli tashlangan. Mana holatlari. Kalta yemagan bo'lmi? Yo'q, bo'lmagan. Magnitofonlar ishlaydi. Hamma ishlaydi aka. Ishlaydi. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 160 ming. Kami bor. Beramiz. Nech pul aka? Naqd pulga. Nech pul atrofida chiqsin? 145 bo'lsa naqd pul beramiz. 145 bo'lsa naqd pulga gaplashuvlar. Dollarga qancha bo'ladi? Gideti? Dollarga mi? Ha. 1700 1800 kerak, bilmadim aka. Xo'p, dollarga 1700 dollar, 750 lar atrofida bo'ladi. Yana ortiq plus minuslarni kelishaveradi aka. Xo'p, 07-08-13-98-64 raqamlariga mana bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Aka, WhatsApplar bormi? Telegram WhatsApplar orqali bemalol bog'lansa bo'laveradi. +996. Bu 40 yoziladi. Keyin qolgan 708 13-98-64 bo'lib yozilaveradi aka. Xo'p, bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Mana bu Matiz avtomobillari ukamiz Ahliddinga maxsus afsona tibidan, ya'ni ukamizga maxsus qilib tayyorladik. Albatta like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyin afsona tibiga ham o'tib, kanalga obuna bo'lib qo'yish istaringizdan chiqmasin. O'sh mashina bozoridamiz. Narxnavolar, Matizlar narxnavolarini tanishtirishga harakat qildik. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, sog' bo'linglar do'stlar.